Assalomu alaykum. Men Yosh kitobxon 2023 respublika ko'rik tanlovini viloyat bosqichi g'olibiman. Bu yutuqlarimga erishganimni asosiy poydevori bu kitoblar deb o'ylayman. Chunki ancha yillardan buyon kutubxonalarga a'zoman va ko'plab kitoblarni olib o'qiyman. Hozirda o'zimni kitob fondim 100 ga yaqin bo'lsa uyimda o'qigan kitoblarim 1000 ga yaqin. Shuning uchun ham hozirda ko'proq yutuqlarga erishyapman deb o'ylayman va barcha yoshlarga ham ko'proq kitob o'qishlarini tavsiya qilib qolardim. Chunki sabab kitob o'qigan odamdan yomonlik chiqmaydi. Kitob o'qigan odam har qanday qiyinchiliklarga yechim topib keta oladi. Bunga misol qilib ko'rsatishimiz mumkinki, o'tgan 2023 yilda Yosh kitobxon ko'rik tanlovini o'ziga 1 millionga yaqin ishtirokchi faol qatnashdi va bularni orasidan 42 ta eng bilimdor viloyat g'oliblari respublika bosqichiga yo'llanma oldi va shularni ichida o'zim ham borman deb faxr bilan ayta olaman. Barcha yoshlarga ham kitoblarni ko'proq o'qishlarini tavsiya qilaman, chunki sabab oddiy odam bir marta yashaydi. Har qanday odam bir marta yashaydi, ammo kitob o'qigan odam 1000 marta yashaydi. Chunki sabab u har bir o'qigan asarida asar qahramoni bilan birgalikda o'sha olamga kirib boradi va o'sha olamda ham yashay oladi. Shuning uchun barcha yoshlarga ma'naviyatimiz timsoli bo'lgan kitoblarni ko'proq o'qishlarini, kitob bilan do'st bo'lishlarini taklif qilaman, iltimos qilaman va tavsiya qilaman. Barchalaringizga rahmat.